Erkak degani faqat ishlab, xotin, bola chaqa, ota onasini boqib, kechqurun kelib yana charchagan holida xotinini ham xursand qilishi kerak bo'lgan zot emas, bola. Uni ham joni bor. U ham temirdan emas. U ham xohlaydi. Choyxonama choyxona yurishi o'rtoqlari bilan, "A, nima gap?" deb, "A, gaz qayerda, gaz?" deb yurishi u ham xohlaydi. Ishdan kelganda san qiyshayib kutyapsang. Ha, tinchlikmi? Yo'q, erkaklar bechoralarga hozir o'ylab qoldim, juda qiyin. Qornim och desa ham aybdor, ha? To'ydirib yubormadimi deydi. Qornim to'q desa ham aybdor, ha? To'ydirib yubordimi deydi. Yo, nima qilsin, qizim? Bundoq olib qarasa, ayol kishini qiladigan ishi uylarni tozalash, farzand tarbiyalash, bolaga qarash. Erkak kishini vazifasi oila boqish. Ikkalasini ham vazifasi, mas'uliyati katta. Ikkalasini ham mas'uliyati, o'sha qilayotgan vazifasi qiyin. Juda qiyin. Faqat o'sha narsani bir-biri tushunmaydi. Erkak aytadi, "Uyda o'tiribdi-yu, nima qilyapti?" deydi. Ayol aytadi, "Ko'chada-yu, ishlayapti-yu, maza qilib xohlaganini yeb, ichib, kayfiyat qilib yuribdi-yu" deydi. Yo'q, qizim, erkaklarga ham juda qiyin, bolam. Ular ham maza qilib bir kungina dam oladi, yakshanba. Agar shunda ham dam oladigan kuni bo'lsa, bo'lmasa yo'q. Bir kun dam oladi, yakshanba kuni erkak kishi. Shunda ham bola chaqani berib qo'yasizlar qo'liga. Men bolangizga qarang desam, birpas ishdan keldik, siz ham bir kun, xudoga shukur, bu uyda tutadigan kunimiz bor ekan. Bolaga qarang, man bir dam olib kelay endi deganni qara. Bozor aylanib kel, bozorga shu chiqasan, ketasan bozorga. Nima qidirasan shuncha soat, bilmayman. Eringni pulini quritib. O'shaning uchun man toqqa ketyapman desa, ruxsat ber. Man boqqa ketyapman desa, ruxsat ber, pirash. Pirashingga bosma eringni. Bolam keladi baribir yoningga. O'sha erkak bechara ham bir orzu havas qilib uylangan edi. Mana shu pirashkaga uylansam, baxtli bo'laman. Har kuni mana bunaqa penyuarlar kiyib olib kutib oladi. Ha, olib boraman deb. Ja ertalabgacha deb bu ham orzu havas qiluvdi. Qarabdiki, to'y o'tdi, makiyaj yuvildi, bir ajdarho paydo bo'ldi-da. Bu ham siqilib deb yig'lab bir ayolni mashtiga boshini qo'yib, qiynalib ketdim, onasi degisi keluvdi bu ham. Nasib qilmadi lekin. Voy, блядь, bu postdan keyin mani подписчиklarim mendan yuz o'girmanglar. Просто shunaqa nima deydi? Menga murojaat keldi, iltimos, erkaklarni ham yoniga olib chiqinglar deb. Ayol muqaddas.